Yo'q, hammaga salom bolalar, sizlar bilan mana o'sha Rayzo. Bugun biza YouTuber bo'lamiz. Ha bolalar, to'g'ri to'g'ri eshitdinglar. Bugun biza Robloxda YouTuber bo'lamiz. Albatta videoni boshlashimizdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Qani unda videoni boshlaymiz. Xo'p do'stlar, biza birinchi navbatda o'zimizga baza yaratib olishimiz kerak. Xo'p, bu yerdan o'zimizga avatarka tanlashimiz kerak ekan. Xo'p, biz mana shu russon tanlaymiz, mana shu chotki. Xo'p, hozir bazamiz ochiladi. Salongacha videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Okey, qani, davay. Va mana ochildi bizani zonamiz va mana bizani personajimiz mana bu yerda turibdi. Va bu yerda bizani xullas shu yerda biza hozir kuchayib biza obunachi yig'ishimiz kerak bolalar. Sizlar albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, bu yerda biza mana bunaqa biznes ochib qo'yamiz, pul ishlab turadigan, chunki bizga pul albatta kerak bolalar. Xo'p, biza bu yerdan xo'sh, tak mana bu yerda 5 dollar uy bolalar, mana bizani birinchi kompyuterimizni sotib oldik. Mana biz birinchi kompyuterimizni sotib oldik. Davay bu yerda xo'p, davay mana bularni bosib tashlaymiz. Davay videolarni montaj qilamiz, YouTube'ga joylaymiz. Okey. Qani yaxshi. Followers 3 sekundiga 3 ta obunachi kelyapti. Yaxshi, bizda уже 20 ta obunachi bo'lib ketibdi bolalar. Okey, davay bularni montaj qilamiz. Davay montaj YouTube'ga joylaymiz videolarni. Xo'p, video olib montajlab YouTube'ga joylaymiz. Xo'p, prosmotrlar juda ham yaxshi. Уже bizani obunachilarimiz 100 ta bo'ldi. 100 tadan ham oshib ketdi. Yaxshi bolalar. Albatta sizlar ham shu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Davay, ularni bosib tashlaymiz. Yaxshi, qani uy bu yerda. Buni bazasini qaranglar obunachilar. Juda ham vashshiku. Tak YouTube'ga chiqaramiz va rezultatni ko'ramiz. Yaxshi, уже 300 tadan oshib ketdi obunachilarimiz. Xo'p, yaxshi, davay bu yerdan bizga ko'proq pul topishimiz kerak. Okey, tak video olamiz, videolarni olib xo'p, YouTube'ga joylaymiz bolalar. Yaxshi. Xo'p, qani yana ozgina. Davay yana ozgina bosamiz. Okey, sekundiga 19 dollar. Davay. Inom, mana do'stlar, sekundiga 20 ta obunachi berib turadi endi bizga. Mana 800 ta obunachi bo'ldi уже bizda. 850 taga mana bunaqa nima bu, shkafmi, nimadir sotib oldik. 30 ta obunachiga esa mana bunaqa kravat sotib oldik do'stlar. 120 ta obunachiga esa mana bunaqa shkaf sotib oldik va biz bu yerda avatarkamizda turibdi bolalar. Yaxshi. Bu yerda 400 obunachi va bu yerda 3 ta followers. Yaxshi. Va bu yerdan 1000 ta obunachiga biz yangi kompyuter sotib oldik bolalar. Buni qaranglar, uy web kameralari ham bor ekan. Ajoyib do'stlar. Davay, yana endi ozgina xullas ozgina yana nima qilib, kompyuter video olib YouTube'ga joylab. Xo'p, уже 1000 tadan oshib ketibdi obunachilarimiz. Yaxshi, bugun biza maqsadimiz 1 million ta obunachiga erishish bolalar. Nu ko'ramiz, 1 million ta obunachi yig'olamizmi, yig'olmaymizmi, ko'ramiz. Sizlar albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarib qo'ymanglar do'stlar. Nimaga men bu so'zni juda ham ko'p aytyapman? Chunki sizlar kanalga obuna va videoga like bosmayapsizlar. Umuman obunachi kelmayapti do'stlar. Hali 200 ta ham obunachi bo'lmadi. Tavay shu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz do'stim, albatta videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Xo'p, tak bizda hozir sekundiga 44 obunachi berib turibdi. Yaxshi, tavay buni 50 ta qilib qo'yamiz-da. Xo'p, уже 3000 tadan oshib ketdi obunachilarimiz. Yaxshi. Xo'p, 50 ta obunachi berib turadi endi sekundiga. Biz esa hozir bu yerda pullarni yig'ib kelamiz. Уже 2000 ta pul yig'ib ketibdi. Bu yerdan 100 dollarga mana bunaqa biznesimizni kuchaytiramiz. Xo'p, yaxshi, biznesimizda уже normalniy kuchayib ketdi obunachilar. Davay bu yerdan okey, qani let's go. Biz bu yerdan yanada pullarni olib, xo'p, bizga hozir 2,5 pul kerak. Xo'p, uy mana 2,5 yig'ilib qoldi. Xo'p. Okey, bu yerda 500 yo'q-mayo pulimiz yetmas ekan. Davay pullarni yig'ib kelamiz va buni ochamiz. Bu nima? Gilam ekan bular. Tak, buni qaranglar obunachilar. Bizga qanaqadir bolg'ami? Bizga bolg'a berdi bolalar.
Hop, qani unda ursa bo'ladimi? Voy, ursa bo'lar ekan obunachilar. Let's go. Tak, bu yerda уже 4000 pul yig'ilib ketibdi-yu. Ashi ajoyib. Xo'p, bizdan уже 6000 obunachimiz bo'ldi YouTube'da va xullas biz hozir mana bu yerga devorlarni quramiz. Xo'p, oyna. Tak, oyna qani? Xo'p, mana bu yerga $1000 nima quradi bunga? Och, amana yaxshi. Yana $1000 ga uy mana lazer qo'ydi do'stlar. Xo'p, buni bossak zararlanadi. Xo'p, yaxshi. Ajoyib bo'ldi. Bu yerdan olamiz. Davay yana ozgina pul yig'sak, tak, bu yerda $1000 ga ochamiz. Bu yerda 2500. Xo'p, bu yerda dekoratsiyalarni ochib boshladik hozirxonamizni do'stlar. Tak, yana ozgina pullarni yig'ib, undan keyin mana bu 10,000 talik kuchaytiramiz xullas. Hozir esa bu yerdan 7000 ga yangi kravat sotib oldik bo'ldi. Xo'p, endi hozir mana bunga yetadi pulimiz. Yangi kreslo sotib oldik va bunga ham yetadi ekan. Xo'p, yangi emas ekan, eski televizor sotib oldik. Tak, endi hozir bu yerda $500 ga biz xona qilib oldik. Bu yerda esa $1000 ga biz oy mana bunaqa nima polni qilib oldik. Yaxshi. Tak, bu yerda yana uy $15000. Davay, mana buni ochamiz. Qani, uy endi bizga biznesimiz endi kuchaydi do'stlar. Mana уже bitta korobkani o'zi yarim ming, ya'ni $500 beradi. Okey, bizning уже obunachilarimiz do'stlar 11000 ta bo'lib ketdi. Yaxshi. Tak, buni olamiz. Uy mana xonamiz yorug'lashdi. Yaxshi. Endi esa hozir men nima qilaman? Bu yerda 11000 followersga yangi shkaf sotib oldim. Ana endi bo'ldi obunachilar. Yana youtuberlikni qilamiz. Davay, videolarni montaj qilamiz. Xo'p, YouTube'ga chiqaramiz va rezultatni ko'ramiz. Normalniy prosmotr olyapti videolarimiz. Yaxshi. Okey, davay, videolarni montaj qilamiz, video olamiz. Xo'p, Roblox o'ynaymiz. Xullas, obunachi yig'amiz, qarochi. Xo'p, biza 100,000 ta bo'lganda bitta knopka olamiz, 1 million ta bo'lganda esa ikkinchi knopkamizni olamiz. Bu o'yinda beradimi, bermaydimi bilmayman, lekin ko'ramiz. Oxirigacha videoni ko'ringlar bo'llar. Knopkalarni ham albatta olamiz bo'llar. Xo'p, yaxshi, obuna bo'lib qo'yamiz albatta do'stlar kanalga va videoga like bosib qo'yamiz. Xo'p, bu yerda sekundiga 72 followersdan beradi. Buni hozir bizga maksimalni kuchaytirishimiz kerak bo'ldi. Davay, mana bularni bosib tashlasak bizga tez beradi. Yaxshi. Davay, videolarni olamiz. Okey, davay bo'ldi. Qani, let's go. Xo'p, bu yerda bularni hammasini bosib chiqishimiz kerak bo'ldi. Yaxshi. Mana shularni ozgincha bosib yana qaytamiz bo'ldi. Xo'p, bo'ldi, biz yangi kompyuter sotib oldik. Mana bo'ldi. Ikkita monitor bor do'stlar. Ikkita monitor, bitta web kamera va bitta mikrofon, klaviatura, mishka, mana podsvetkalari ham bor do'stlar. Va bu yerda kesimizda turibdi. Okey, bu yerda gulimizda va bu yerda stream kreslomizda turibdi. Obunachilar, ko'rib turganingizdek biz endi yanada professionalniy videolarni olishga harakat qilamiz. Уже bizani 51000 ta obunachimiz bo'lib ketdi. Davay, yana ozgina obunachi yig'sak biz 100,000 ta bo'lamiz va YouTube knopkasini birgalikda olamiz obunachilar. Sizlar albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani obunachilar, let's go, davay. Bizning hozir sekundiga 222 obunachi keladi do'stlar. Bizga 232 ta bo'lib ketdi. Yaxshi, biz yangi kompyuter olgandan keyin bu tezlashishni boshladi obunachilar. Xo'p, yangi kompyuter juda ham zo'r ekan. Ikkita monitorda mazza qilib montaj qilyapman hamda videolarni olyapman va YouTube'ga joylayapman do'stlar. Xo'p, уже bizda 60,000 ta obunachi bo'lib ketdi. Okey, hozir bizlar qolgan ishlarni ko'rib kelamiz. Tak, bu yerda biz 22,000 ta obunachiga yangi shkaf sotib oldik va bu yerda 16,000 taga yangi gilam, 75,000 talik, yo'q, hali 50,000 talikka yangi shkaf va bu yoqda 100,000 ta, 110,000 ta va bu yerda 75,000 ta. Xo'p, biz hozir endi biza ikkinchi qavat ochildi.
va bu yerda 201 ming pul yig'ilib ketibdi va bu yerdan biz mana buni ochamiz. Xo'p, bu nima? O'zi okey, nima bu? Xo'p, sakrtiradigan ekan do'stlar, jumpni kuchaytirib beradi ekan bu do'stlar. Xo'p, bu bizga kerak emas hozircha. Mayli, turgani ham yaxshi. Xo'p, xullas biz ikkinchi qavatdan endi yangi biznesimizni ochamiz. Xo'p, bu yerda $350 bitta YouTube, nima bu? YouTube knopkami? YouTube emblemasini sotyapti do'stlar bu. Qanaqasiga YouTube emblemasini sotish mumkin, ha? Xo'p, xullas bu yerda juda ham qimmat nima qiladi ekan, короче. Juda ham qimmat ekan. Xo'p, bularni hozir sotib olamiz hammasini shunaqa qilib. Xullas ikkinchi qavatni ham o'z devorni qildik. Yaxshi. Tak, endi bizda pul qolmadi hozir. Pullarni yig'ib kelsak, o'zi bizani obunachilarimiz ham o'zi 100 mingtaga yaqinlashib qoldi do'stlar. 85 mingta bo'lib ketdi o'zi bolalar. Davay buni olamiz. Xo'p, bu yerda bitta xona bo'lib ketdi. Yaxshi, bu yerda 20 mingta xona bo'lib qoldi. Davay 100 mingtaga ozgina qoldi bolalar, davay. Mana bu kompyuterimizning oldida kutib olamiz 100 mingtani. Davay bolalar. Xo'p, kompyuterimizning oldida 100 mingta obunachimizni kutib olamiz. Men juda ham xursand bo'lib ketyapman bolalar, davay. Real hayotda ham 100 mingta bo'lsak juda ham zo'r bo'lardi obunachilar. Davay, sizlarga ishonaman bolalar, like bosib obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Davay 95 mingta ozgina qoldi bolalar. YouTube knopkasini olamiz hozir bolalar. Davay 96 mingta. Davay 97 mingta, 98 mingta. Davay 99 mingta. Va 100 mingta do'stlar, 100 mingta obunachi. Tabriklasalar bo'ladi, o'zi 300 ta followers keladi endi bizga. Davay. Qani? Hop, qani 100 mingta. Mana qaranglar obunachilar, 100 mingta. Hop, 100 mingta YouTube knopkasini oldiga obunachilar, buni qaranglar, vashshe dahshat u, ha. Bolalar. Bizga ham qachon nasib qilar ekan, sizlarga ham nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin. Xullas hammaga shunaqa YouTube knopkalari nasib qilsin. Xullas videoga like bosamiz. Uji bizning televizorimiz ham yangi smart televizor bo'lib ketibdi. Yaxshi uji. Tak, biz yana YouTuberligimizni davom etamiz. Hali biz 1 millionta obunachiga chiqishimiz kerak. 1 millionta esa oltin knopka olamiz bolalar. Vay, vashi. Tak, davay. Harakatdan to'xtamaymiz obunachilar. Dalchi bosamiz. Let's go. Tak, hammasini bosib tashlaymiz. Yaxshi ujub. 100 mingta obunachidan o'tib ketdik obunachilar. Let's go, davay, yana ko'paytiramiz obunachilarimizni va 1 milliontaga obunachiga chiqaramiz. Let's go. Xo'p, obunachilar, bizani o'zi followersimizda 500 sekundiga 500 ta obunachi keladigan bo'ldi endi do'stlar. Xo'p, biz hozir bu yerdan endi 150 mingtaga yangi YouTube emblemasi tushirilgan gilam sotib oldik va bu yerda 200 mingtaga yangi narsa sotib olsak bo'lar ekan. Davay 200 mingta, mana 200 mingtaga yangi kreslo sotib oldik va obunachilar biz hozir 250 mingtada yangi kompyuter sotib olamiz do'stlar. Davay 250 mingta bo'lishiga ozgina qoldi. Ungacha biz bu yerdan pullarni yig'ib olib, ikkinchi qavatdagi biznesimizni kuchaytiramiz bolalar. Sizlar albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, qani? Xo'sh, bu o'zi kuchayib bo'ldi bu xonamizda. Ana endi bu yerdan 30 mingtaga dekoratsiyalarni sotib oldik va bu yerdan 10 mingta, bu yerda kitoblar va 15 mingta. Xullas, bu mayda chuydalarni ochib olamiz do'stlar. Xo'p, hammasini ochib olamiz. Bu yer menimcha oshxona bo'lsa kerak-a. Menimcha oshxona bu yer o'tirib oldi. Ha, mayli. Xo'p, davay oshxonamizni endi. Xo'p, tak uji bizda pul qolmadi. Xo'p, mana bo'ldi. Boshqasiga pulimiz yetmas ekan. Davay ikkinchi qavatni ham vashiq ajoyib qilib tashlaymiz va undan keyin bolalar. Xo'p, bu yerda kim bu? Yo'qol bu yerdan. Yaramas. Basharanga sani. Bu yerda mashinada birov keldi. Yo'q-mayo. Kimsan sen? Bor yo'qol. Ha, sani.
qo'yish kerak bo'ldi. Bizani urmoqchi. Sani. Xo'p, qani pullarni yig'ib olamiz. Qani davay tez ishlanglar, Tez ishlanglar. Xo'p, tak endi bolalar. Bu yerda 25 mingta dekoratsiya sotib oldik. Yaxshi. Va endi bizda 49 mingta pulimiz qoldi va 30 mingta. Voy, ozgina qoldi. Ozgina yetmay qoldi bolalar, davay. Yana ozgina qilib kelamiz. Pullarni olib kelamiz. Bizda 250 mingta obunachi bo'libdi-ku. Davay, yangi kompyuter. Bolalar. Buni qaranglar, naushnik ham qo'shildi endi bizga. Mikrofonni qaranglar bolalar. Ajoyib mikrofon, mishkalarni qaranglar, klaviatura, monitorni kattaligini qaranglar. Bu web kamera va case'ni qaranglar, obunachilar juda ham ajoyib. Buni qaranglar, kullerlarni, voy, ajoyib. Bu kresloni qaranglar, vashshi juda ham ajoyib. Davay, endi bu kompyuterda ham bitta mazza qilib YouTube'ga video joylashimiz kerak bolalar. Davay, kompyuterimiz yangilanib borgan sari bizning obunachilarimiz ham ko'payib boradi do'stlar. Shuning uchun sizlar ham like bosib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Bizda 300 mingtaga yaqin obunachi bo'lib qoldi. Xo'p, biza 1 millionta, tezroq 1 millionta bo'lsak, yangi YouTube knopka olamiz bolalar. Shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Qani, let's go. Tak. Vashshi ajoyib kompyuter, lekin bu juda ham zo'r ekan bu kompyuter. Monitori juda ham katta ekan, lekin ko'zni og'ritib yuborar ekan. Mayli, hech qisi yo'q, lekin menga juda ham yoqdi. Okay, qani, let's go. Tez bosib tashlaymiz va 300 mingta obunachiga yana 2 mingta obunachi qoldi. Davay. Mana 300 mingta obunachini ham qilib oldik YouTube'imizda. Xo'p, davay. Yana 700 mingta obunachidan keyin 1 millionta obunachi bo'lar ekan. 700 mingta obunachini qachon qilib olamiz bilmadim, lekin tez orada qilsak kerak. Shuning uchun sizlar videoni oxirigacha ko'rib, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani, let's go bolalar. Davay, sekundiga 1000 ta obunachi keladigan qilib qo'yamiz. Hozir esa bizda 692 followers keladi sekundiga. Davay, buni 1000 ta qilib qo'ysak juda ham ajoyib bo'ladi. Tez obunachi kelib turadi. Va bizning obunachilarimiz ham shuncha ko'payadi do'stlar. Davay, hozir 700 ta bo'ldi. Ana 300 ta qilsak 1000 ta bo'ladi do'stlar, albatta. Xo'sh, tak. Yaxshi. Davay, tez bosamiz. Let's go. Davay. Qani, go. Xo'p, qani, yana ozgina qoldi do'stlar. 1000 ta bo'lishiga. Davay, yana ozgina bosamiz va tez bosamiz. Xo'p, qani, 1000 ta followers keladigan bo'lsak juda ham ajoyib bo'ladi. Qani. Mana do'stlar, mana 1000 ta obunachi kelib turadi. Endi biza 400 mingta obunachini ham qilib oldik va endi bu yerdan biza pullarni yig'ib nima qilamiz? Pullarni yig'ib ikkinchi qavatdagi xonalarimizdan endi birin nima qilib chiqamiz. Yaxshi, qani. Xo'p, oshxonamiz bitdi do'stlar. Oshxonamiz tayyor va endi bu yerda nima bu? Xo'p, bu yerda PlayStation o'ynaydigan xona menimcha. Bu yerda kresloda o'tirib, mana mazza qilib, xo'sh, mana bu yerda mazza qilib PlayStationlarni o'ynab, juda ham ajoyib bolalar. Tak, endi hozir bu yerda qanaqadir xona bor ekan. Menimcha bu vanna, bu menimcha mana bu yerga kirib, yuvinib chiqsak bo'ladi va bu yerda unitaz. Yaxshi. Bu xonamiz ham bitdi, tayyor. Va endi biza 3-qavatni ochishga tayyormiz bolalar. Davay, 3-qavat ochildi. Va bu yerlarni mana ajoyib. Tak. Qolmadimi boshqa? Davay, bizda pul oz qoldi. Pullarni yig'ib kelishimiz kerak bo'ldi. Mana 1,5 million obunachimiz bo'libdi. Davay, 1 million ta qilib qo'ysak buni juda ham ajoyib bo'lardi, lekin xo'sh. Davay, 3-qavatga. Xo'p, ana.
bu yerda 3-qavatga chiqadigan joy bor ekan. Xo'p, bu 35 mingta, 60 mingta. Yo'q-yo'q, buni qaralar. Bitta o'zi 1000 dollar topadi. Yaxshi. Bitta o'zi 1000 dollar topyapti. Buni qaralar. Ajoyib. Uje hozir bizda pul qolmadi. Pulimiz qolmadi. Davay. Biz hozir pul yig'ib kelishimiz kerak bolalar. Hop, buni bosamiz. Okey, tushamiz. Hop, buni ham ochib qo'yaylik. Ajoyib bo'ladi. Va bu yerdan biz pullarni yig'ib olamiz. Lekin juda ham kam beryapti obunachilar nimagadir. Hop, davay 3-qavatga chiqamiz. Qani qaysi birini ochsak ekan? Tak, mana bu 120 dollar ekan. Buni ochish uchun biz hali ko'p kutishimiz kerak. Davay shuni ochsak, lekin juda ham zo'r bo'lardi do'stlar. Qani ozgina 120 dollar bo'lsa, yana ozgina qoldi do'stlar. Ozgina pul yig'ib, yana ochamiz bolalar. Xo'p, ungacha kutamiz albatta. Ungacha kompyuter o'yinimizda, YouTube'ga video joylaymiz. Xo'p, bu yerda 500 mingtaga yangi shkaf sotib olamiz. Yangi uy divon sotib olamiz. 800 mingta bo'lmadik hali. Xo'p, ungacha davay. Yana ozgina kuchaytiramiz bolalar, obunachi kelishini. Obunachilarimizni ham kuchaytiramiz. Uji bolalar 1 milliontaga yaqin qoldik bolalar. Xo'p, albatta shu videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, bosmagan bo'lsangiz albatta bolalar. Sizlar uchun men shuncha harakat qilib video chiqaryapman. Sizlar esa like bosib, obuna bo'lmayapsizlar do'stlar. Davay. Yana ozgina qilamiz. Yaxshi, qani. Davay tez qilamiz. Shu kompyuterimizda charchashni boshladi menimcha. Bizga farqi yo'q bolalar. Biz 1 million obunachi qilishimiz kerak. Maqsadimizga yetishimiz kerak bolalar. Davay. Uje bolalar ovozim ham o'zgarishni boshladi, to'g'risini aytsam. Lekin sizlar uchun to'xtamayman bolalar. Go! Oxirigacha boramiz bolalar. Albatta videoga like bosib qo'yinglar do'stlar. Tak. Davay. Yaxshi. Okey, qani. U 700 ming obunachini qarshi oldik bolalar. Davay. 800, 900 va 1 million. 300 ta obunachi qoldi. 300 ta emas. 300 mingtami? Shunaqa. Xo'p, yaxshi obunachilar, bizda 800 mingta obunachi bo'ldi va buni bu yerga qo'yamiz va bu yerga 1 million ta bo'lgandan keyin unlock gold play button, ya'ni bizga 1 million ta bo'lganda gold, ya'ni oltinli YouTube knopkasini beraman deyapti. Biz esa hozir pullarni yig'ib 3-qavatdagi biznesimizni kuchaytirib kelamiz bolalar. Davay. Bu yerda 120 ming dollarga yangisini olamiz va bu bizga 1,5 ming dollar beradi va bu yerdan yana ochamiz, buni ham ochamiz. Xo'sh, bu 250 mingta bunga yetmaydi albatta. Xo'sh, biza yana ozgina pul yig'ib kelishimiz kerak. Tak, 1-qavatni bosamiz va 1-qavatga tushamiz. Xo'p, yaxshi, bizda 1 million obunachiga ozgina qoldi obunachilar. Hop, yaxshi, davay. Sanoqli daqiqalar bo'ldi. Sizlar videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Xo'sh. Hozir men 3-qavatga bitta chiqib kelay. Tak, bu yerdan nimani ochsak bo'ladi? Bu yerda 50 mingtaga. Oy, vallahi buni qaranglar. Bizga yangi ishchi qo'shib berdi bizga do'stlar. Virus 800 obunachidan beryapti. Xo'p, davay, pastga tushish kerak obunachilar. Qani 1 million obunachiga ozgina qoldik. Davay, voy, nima qilib qo'ydim. 1-qavatga tushish kerak. Qani kompyuterning oldiga boramiz va 1 million obunachini kutib olamiz. Qani, let's go. Davay, bosamiz. 1 million obunachi bolalar. Davay. Oy, davay, ozgina, yana.
Oy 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 bolalar, men oltinli YouTube knopkasini ko'rmayapman. Davay. Ko'ramiz bugun biz birgalikda ko'ramiz obunachilar. Qani 1 millionta. Xo'sh, ozgina qoldi. Ozgina. Oy, davay. 95, 97, 98, 1 million do'stlar, buni qaranglar. 1 million, davay, knopkani olamiz. Voy, buni qaranglar obunachilar, oltin knopka keldi bizga. Yo. Bizda endi ikkita knopkamiz bo'ldi. Bu esa kumushli knopka, bu esa oltinli knopka bo'ldi. Mana do'stlar, bizlar maqsadimizga yetdik va do'stlar, videomiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Albatta shu videoning ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, shu videoda 50 ta like qo'ysanglar, men shu videoning ikkinchi qismini chiqarishga harakat qilaman. Davay bolalar, videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz. Unda hammaga xayr emas, ko'rishguncha.